assalomu alaykum tomoshabin aziz muxlislar kanalim kuzatib boruvchi muhtaram obunachilarim sizlar uchun uzumlaringiz uchun sepiladigan birinchi o'rinda dorilarni videosini chiqarishni mana bugundan boshladim redamil gold dorisini bugungi kunda o'zim borib o'zimni bog'im uchun uzumlarim uchun xarid qildim va sizlarga tavsiya qilib qolaman Oltariqda birinchi o'rinda zang kasalligiga qarshi sepiladigan dori redamil gold deb ataladi xuddi shunday qadoqda 2023 yilda shu qadoqda mamlakatimizga import qilingan oltiariqda dorixonalarda bor menimcha yurtimizni boshqa dorixonalarda boshqa mintaqalarda bo'lgan dorixonalarda ham topsak bo'ladi redamil gold dorisi sigenta firmasidan ishlab chiqarilgan bazel Shvitsariya tavsiya qilib qolaman buni nima sababdan hozir sepilish kerak sababiki tashqarida o'zimiz ko'rib turibmiz ob havo biroz past kelyapti yaqin 4-5 kun oralig'ida xuddi shunday yomg'irli va namgarchilik havo hukm suryapti mintaqamizda boshqa viloyatlarda yurtimizni boshqa tumanlarida qanday bo'lsa kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qolinglar namgarchilikdan keyin albatta zang kasalligini uzumimizga tushish ehtimoli ortib boradi xususan uzumlarimizda va bodringlarga ham hozir sepilyapti o'sha qizil deymiz o'zimizni xalq tilida bodringlar palagida qizil dog'ular paydo bo'ladi va qurish kasalligi shu zang deb ataladi o'zbekcha qilib aytganda shuni oldini olish uchun ishlatiladi bu redamil gold dorisi qadogi qanaqa ko'rinishi qanaqa bularni hozir sizlarga narx navosini ham aytib o'taman bu bir kilogramlik qadoq bo'ladi narxi har 100 grammiga 30 mingdan o'ttiz uch ming 34 to'rt minggacha endi yani, savdolashib olsangiz balki undan ham tushib berishi mumkin lekin уpakovka shu bir kilosini olsangiz balki undan ham arzondir misol uchun uch yuz m ng ikki yuz ellik mingga ham berishi mumkin bir kilosini balki undan ham kamroqqa -ka, xarid qilishingiz mumkin katta katta bog'lar foydalanadi ko'proq oladi endi yani, bizniki bog'imiz rosa katta bo'lmaganligi uchun yuz grammi e'tibor beringlar yuz grammi qirq litr suvga tayyorlanadi oldin uyutib e, olinadi misol e, baklashkadami o'sha yuz grammini eritib olsangiz eritma shaklda keyin qirq litr suvga o'sha apparatimizni sig'imiga qarab me'yorida bo'lib qirq litr suvga foydalanamiz yuz grammini o'sha uzumlarimizga ham boshqa ekin turlarini ham zang kasalligi qurish kasalligiga qarshi ishlatiladigan yani eng birinchi o'rindagi dori turli xil dorilar bor buni turlari bu qardosh dorilar juda judayam ko'p birinchi o'rinda sepiladigan lekin hammani oltiardaimni so'ramang birinchi o'rinda redamil redamilgold sepiladi nomer один ishlatilish uchun e, no e, nimasini sifatiga ham keladigan bo'lsa e'tibor berasizlar men sotuvchi bilan yaqin tanishman shuning uchun tavsiyalarni olib boraman so'rash e, so'rashim bo'yicha aytdiki qadog'i o'tgan yilgi karobkada edi bu yil misol o'sha plastik idishda ekan yani, desam biyilgi yilda shunday variantda keldi dedi obunachilaringizga yani, aytib qo'ying e'tiborli bo'lishsin buni yozuvi xati o'zbekcha dedi yuz foiz o'zbekcha hech qanday ruscha yoki boshqa inglizcha emas dedi o'zbekcha o'zbekiston uchun qadoqlangan belarusiyada qadoqlangan o'zbekiston uchun eksportga chiqarilgan va o'zbekcha qanday foydalanish o'sha tarkibi o'sha saqlanish sharoitlarini yozib o'tgan video davomida bularni ham o'zlaringga yaqinroq ko'rsatib beraman ko'rinishiga keladigan bo'lsak yuz grammini mana bunday drож kak dрожni Deroj. bilamiz o'sha nim qilamiz hammamiznikida o'sha xamirni ko'pirtirish uchun deymiz drojga o'xshagan почти bir xil farqlashsa shunga o'xshasak bo'ladi endi hozir kamerani oldiga olib o'tib sizlarga batafsilroq qadog'ini va bu dorini shaklini ko'rinishini tushuntirib ko'rsatib o'taman mana o'sha dori redamil gold xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi mana ozroq hidi ham bo'ladi suvga solganimizda suvga uyutganimizda shu rang suvda ham aks etadi rangi oqarib qolmaydi yoki boshqa bo'lib qolmaydi xuddi shunday ko'rinishda rangi ham shunaqa bo'ladi endi qadog'iga keladigan bo'lsak mana oldi tarafi sigenta firmasi mana qopqoq tepasida ham xuddi shu yozuv bor sigenta официальный фирменный o'sha dori mana raqamlari ham o'sha eksport raqamlarimi bilmayman shunga o'xshagan redamil gold dorisi mana o'qishinglar mumkin menimcha yani, juda judayam o'qish uchun yaxshi ko'rinyapti ishlab chiqaruvchi o'z pestikidlarini sifatini ularni firmali miqdorda yetkazib berish bilan kafolatlaydi ishlab chiqaruvchi preparatning to'g'ri saqlanishi yoki qo'llanishi tufayli ko'rilgan zarar uchun javobgar bo'lmaydi shunday endi firma o'zini o'sha ishlatilishdagi xatoliklar uchun zararni javobgarlikka olmaymiz deyapti miqdori bir kilogram mana eritma holatida sigenta firmasidan deyapti qanday holatlarda mana ko'rsatib o'tyapti fokusdan chiqib ketdi o'sha pirchatka bilan yuzni to'sib shunaqa foydalanilsin deb tushuntirib o'tilyapti endi buni orqa tomonini sizlar bilan birga ko'ramiz mana preparat qo'llanishi bilan bog'liq barcha ishlarni o'simliklarni himoyalash bo'yicha mutaxassis rahbarligida o'tkazish lozim kartoshka va sabzavot o'simliklarini fitoftoroz fitof, fitof, shunaqa qiyin so'zlar ekan tokni un tushishidan saqlashga mo'ljallangan yani, fungitsid ekan yani, mana un yani, deganid sho'r şuur, chang sho'rlar ham kirib ketadi shunaqa mana preparatni deyapti saqlash minus o'ndan plyus o'ttiz besh oralig'ida saqlansin deyapti belarus respublikasidagi idishni yorliq raqami deyapti shaxsiy tomorqa xo'jaligi uchun idish yorliq raqami ularni ko'rsatgan sigenta firmasini yana bir bor eslatib o'tyapti ishlab chiqaruvchi sigenta bazel shveytsariya ko'rib turibsizlar shunga o'xshash sotuvchi ham bazel shveytsariya tuzuvchilar hammasi shvetsariya shvetsariya deb yozilgan mana qo'llashdagi ta'siri teri va ko'shii shunga o'xshash ogohlantirishlarni berib o'tyapti qadog'i shunday e'tibor beramiz yana bir bor o'sha yozuvlari to'liq o'zbekcha bo'lsin shunda kafolati bilan bo'ladi deyapti e'tibor bersin obunachilar agarda yor, yorliqlari foydalanish mumkinku misol bu hozir sotilib olindi idish buni mana bu yerdan olinadi va shunga o'xshagan aytib ketgani ruschasini yoki boshqachasini mana original bo'lmaydi shunga o'xshaganini yopishtirib yana o'sha yani sotish mumkin buni qalbaki holatda ham ishlab chiqarish mumkin shunga e'tiborli bo'linglar qadoqdan olya turganda e'tiborli bo'linglar yuz foiz o'zlaring har yili o'sha dorixonalardan qaysi dorixonalardan olib foydalansalaring dorilaringni himoya qilishda o'simliklar endi shu dorixonalarga ishonganlaring yana ma'qul chunki narxi arzon ekan yangi chiqibdi tavsiya qilyapti yo'q ishonmanglar o'sha faqat o'zlaring bilgan va ishongan dorixonalardan xarid qilinglar dai gold dorisini buni sepsalaring o'shu aytib o'tdim yuz grammi yuz gramm miqdordagisi qirq litr suvga mo'ljallanadi shu tokilarga sepiladi keyingi videolarimizda o'sha qanday sepilishini xudo xohlasa havolari yurib qolsa quyosh chiqqanda e, dori sepishni boshlayman shularni ham videosini sizlarga taqdim qilaman bugungi videomiz menimcha tushunarli bo'ldi va foydali bo'ldi deb umid qilib qolaman video yoqqan bo'lsa layk like, tugmalarini bosib kanalga obuna bo'lib chiqib ketishni unutmanglar sog' salomat bo'linglar keyingi videolarimizda albatta ko'rishguncha ha aytgancha telegram gruppamizga ham a'zo bo'lib qo'yinglar video opisaniyasida u yerda har xil ma'lumotlar va kelajakda uzumlar pishilib yetilyapti har kungilik narx navolari va oldin sotdi savdolarini xaridor topish yoki uzum topish shunaqaga o'xshagan yangiliklar bo'lib berib boriladi kuzatishda işte, davom eting bizni xayr sog' salomat bo'linglar